1000 dollardan 5000 dollargacha daromad olayotgan kasb egalari kimlar, bilasizmi? Bular dasturchilar. Ha, biz sizni ham noldan daromadgacha to'g'ridan to'g'ri olib chiqamiz. Ko'pchilik o'ylaydiki, veb dasturchi bo'lish uchun matematik yoki daho bo'lish kerak. Aslida unday emas. Chunki biz bilan o'rganish oson, tushunarli va qiziqarli. Chunki biz sizni faqat quruq nazariyalar bilan charchatmaymiz, balki real loyihalar asosida o'rgatib boramiz. Frontend saytlarning tashqi go'zalligi, ranglar, tugmalar va animatsiyalar. Backend saytning miyasi, tizim, xavfsizlik va ma'lumotlar bazasi. Siz o'rganganlaringizni darrov amaliyotda qo'llashni boshlaysiz. Oddiy sahifadan tortib zamonaviy veb ilovalargacha o'zingiz ishlab chiqasiz. Bugungi kunda IT eng talabgor va daromadli soha. Muhimi, o'rganishni hoziroq boshlang. Biz bilan o'rganish oson, amaliy va daromadli. Endi qaror faqat sizda. Tomoshabin bo'lib qolmang, akademiyamizga farzandingiz bilan tashrif buyuring, batafsil ma'lumot beramiz.